Dostlarım, men divanga matras tikdim. Matrasımı sizler menen bir bölüşey dedim. Judayam chiroyli chiqdi. Haqiqiy matras qilib tikdim. Mana juda chiroyli chiqdi. Matrasga mana shunaqa material tanlasanglar, haqiqiy matras material bo'ladi. Mana bu tomoniga o'tkazilgani, bu tomonda ham bor. Mana bu tomonida ham men chekkasini asobiy chiroyli chiqishi uchun bunaqa qilib bezatdim. Kantlarini ham chekkasiga kant qo'yib, past tomoniga ham qo'yib, juda chiroyli qilib qo'limdan kelishicha juda chiroyli qilib bezatdim.